kimyoviy muvozanat 57 yettinchi test reaksi tenglama berilgan X modda hosil qiladi 2Y moddani va bu qaytar jarayon reaksiyada x va Y gazlarining muvozanat konsentratsiyalari yig'indisi 6 mollarga teng demak muvozanat konsentratsiyalari X moddani va Y moddani muvozanat konsentratsiyalari ikkalasini qo'shadigan bo'lsam 6 mollar bo'ladi km 8 ga teng km qanday topiladi bu reaksiya uchun km barobar Y moddani konsentratsiyasini kvadrati chunki yonida 2 bor va buni bo'lishim kerak X moddani konsentratsiyasiga bunda demak 8 chiqishi kerak ekan demak 8 x barobar a 8 x barobar Y kvadrat degan tenglama kelib chiqadi endi ikkita tenglama bo'ldi bizga X plyus y barobar olti va 8x barobar y endi, 8 x barobar i kvadratga degan tenglama endi bu yerda tenglamani 8 ga ko'paytiraman 8 x plus sakkiz x plyus sakkiz y barobar demak 48 degan tenglama kelib chiqdi endi 8x ning joyiga mana buni qo'yaman y kvadratni bunda nima bo'ladi y kvadrat plus sakkiz ygrik barobar 48 degan tenglama kelib chiqadi ya'ni kvadrat tenglamani ishlashimiz kerak ushbu kvadrat tenglama. Xo'p, kvadrat tenglama qanday ishlanadi demak formulani yozib olamiz minus b plyus minus demak x 1 x 2 barobar minus b plyus minus b kvadrat minus to'rt a s taqsim 2 a demak bu a b slar nimaligini bilmaydiganlar uchun kvadrat tenglamaning umumiy ko'rinishidan kelib chiqadi bu demak a kvadrat plus b x kvadrat a, a x kvadrat plyus b ix plyus s barobar nol degan ko'rinishdan kelib chiqadi. hammasi plus qilib yozdim agar biron bir sonni yonida minus bo'ladigan bo'lsa masalan mana bu yerda hozir bizda y kvadrat plyus sakkiz y minus qirq sakkiz barobar nol bizdagi mana bu s minus qirq sakkiz deb olinadi de, hozir chunki minus qirq sakkizni sakkiz ga qo'shsa yoki y kvadratga qo'shsa mana shu ayirish bo'ladi hozir bizda bu yerdagi ayrishku aslida pilus minus qirq sakkiz bo'lishi kerak ya'ni o'rtada plyus bo'lishi kerak bu umumiy ko'rinishtagidek bo'lishi kerak xuddi demak ushbu formulaga qo'yamiz b bizda sakkiz bizda hozir xni joyida y turibdi noma'lum son demak a esa birga teng ya'ni hech nima yo'q demak minus sakkiz pilyus minus bu degani bir marta qo'shamiz bir marta ayiramiz bizga minus chiqadigani kerak emas faqat musbat son chiqish kerak matematikada ikkalasi ham olinadi biz ishlaganimizda faqat musbat sonni olamiz chunki manfiy sonda ya'ni minus ikki mol reaksiyaga kirishmaydi modda Xo'p, endi ildizda ning kvadrati 64 64 minus demak 4 ko'paytirilgan a birga teng birga ko'paytirishimiz shart emas s esa minus qirq sakkiz minus qirq sakkizga ko'paytiramiz demak to'rtni ko'paytirsam minus qirq sakkizga minus bir yuz to'qson ikki chiqadi va ayirish bilan plyus bo'lib ketadi bir yuz to'qson ikkiga demak qo'shishim kerak oltmish to'rtni demak bunda bir yuzi demak ellik olti chiqadi 156 yuz ildizga oladigan bo'lsam agar 16 chiqadi ildizdan agar -8 ni 16 ga, demak ildizdan bu yerda o'n olti chiqdi ikki ga bo'lishim kerak a 1 ga teng demak x 1 ni topamiz birinchi bo'lib 16 chiqadi ildizdan -8 ni qo'shsam 8 qoladi Ha, -8 dan 16 ni ayirsam esa minusga qarab ketadi bizga u kerak emas minus demak -8 ga qo'shilgan 16 ni olamiz biz va bu yerda 8 chiqadi 8 ni 2 ga bo'lsam 4 chiqadi 4 chiqdi demak mana shu 4 javobi y ga teng bo'ladi agar y 4 ga teng bo'ladigan bo'lsa x 2 ga teng bo'ladi demak x uh, x ning muvozanat konsentratsiyasini aniqlang debdi. bu 2 ga teng bo'lishi kerak 2 ga teng bo'lishi kerak a javobini olamiz